Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, tumanimiz faollari. Tumanda aholining ishsiz fuqarolarini davlat hisobidan malakali kasb hunarlariga o'qitish borasida amalga oshirayotgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'tadigan bo'lsam, tumanda aholi soni 220 ming kishini tashkil qiladi bugungi kunda. Mehnatga layoqatli aholi soni 118.4 ming kishi. Iqtisodiy faol aholi soni 93.3 ming kishi. Band aholi soni 84.5 ming kishi. Iqtisodiyotning rasmiy sektorida bandlar 26.3 ming kishini. Iqtisodiyotning norasmiy sektorida bandlar 46.5 ming kishini. Chet elda ishlayotganlar soni esa 11.6 ming kishini tashkil etadi. Iqtisodiy nofaol aholi soni esa 25 ming kishini tashkil etmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 11 avgustdagi kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish va kasb hunarga o'qitishga qaratilgan hamda aholi bandligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda Samarqand viloyati hokimining 2021 yil 17 avgustdagi 177 sonli qarori bilan tumanimizda 1-son kasb hunar maktabida tashkil qilingan bo'lib, ushbu kasb hunar maktablarida 88 nafar fuqaro kasb hunarining turli yo'nalishlarida kasbga o'qitildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 8-iyundagi ishchi kasblar bo'yicha kadrlarni tayyorlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori hamda Samarqand viloyat hokimining 2021 yil 1-dekabrdagi mahalla aholisini kasb hunarga o'qitish maskanlarini tashkil etish to'g'risidagi qarori bilan tumanda 6 mahallada aholini kasb hunarga o'qitish maskanlari tashkil qilinib, hozirgi kunda 6 mahallada, ya'ni tikuvchilik, oshpaz, qandolatchilik hamda kompyuter grafikasi yo'nalishlari bo'yicha jami 320 nafar ishsiz fuqarolar o'qitildi. Kasb hunarga o'qitilganlarning mana 219 nafari tikuvchilik yo'nalishida, 23 nafari oshpazlik, qandolatchi yo'nalishida, 45 nafari kompyuterni dasturlash yo'nalishida, 26 nafari ayollar sartarosh yo'nalishida o'qitildi. Bundan tashqari Samarqand shahrining qurilish kollejida 2022 yil bugungi kunga qadar 32 nafar ishsiz fuqarolar o'qitilib, 20 nafari turli sohalar bo'yicha xizmat ko'rsatmoqda hamda 4 nafari o'qishini bugungi kunda davom ettirmoqda. Shuningdek, Samarqand shahridagi o'sha mono markazda 24 nafar, Navoiy shahridagi mono markazda 9 nafar, Toshkent shahrida mono markazda 3 nafar, Samarqand shahar kasb hunarga o'qitish markazida 12 nafar, Toshkent shahar kasb hunarga o'qitish markazida 3 nafar ishsiz fuqarolarimiz turli ta'lim yo'nalishlari bo'yicha bugungi kunda o'z bilim saviyalarini oshirib kelmoqda. Joriy yilda tumanda jami 427 nafar ishsiz fuqarolar kasb hunarga o'qitilib, ularning 368 nafarini iqtisodiyotning turli tarmoqlarida bandligi ta'minlandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 18 maydagi o'sha tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash va aholining bandligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bo'yicha joriy yilning bugungi kuniga qadar o'sha 3-ta daftar, ya'ni temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarida turgan ehtiyojmand oilalarning 91 nafar a'zolariga subsidiya mablag'lari ajratildi. Jumladan 60 nafar ayollar va 19 nafar yoshlarga tomorqa xizmati korxonalari tomonidan subsidiya hisobidan turli xizmat va asbob-uskunalar olib berildi. Tumanda kelgusida aholi bandligini ta'minlash holatini yaxshilash, unda asosiy ko'rsatkich mana ishsiz darajasini muntazam pasaytirib borish uchun chora-tadbirlar aniqlab olganmiz. Birgina joriy yilda o'sha barcha yo'nalishlarda 40.245 nafar fuqarolarning bandligi ta'minlanib, jami band aholi sonini 98.9 ming kishiga yetkazish rejalashtirilgan. Ushbu belgilangan rejani amalga oshirishda tumanning o'ziga xos o'sha
xüsusiyyətlər, imkoniyyətlərdən kip çıxıb, oşə işsiz və fuqarolarını və oşə kəmbəqalıqını kiskin qısqartırış, əhali həyatını yaxşılaş yüzəsindən işləb çıxılgan əməli oşə təkliflərə əsasən cari ilinin bugün künəgə qədər cəmi mavsumi və vaxtınçalik işlərini cəlb etiş hesabıga misal üçün quruluş, transport və kommunal sahəsində 478 nəfər fuqaroların işləyə təminlənən bolsa, investisiya və təşqi savda və məhəlli sənayenin rivojlandırış sahəsində 781 nəfər, qışlaq və su və orman xocalığı sahəsində 22361 nəfərini, maliyyə iqtisadiyyat və tədbirkarlıq və kəmbəqalıqını qısqartırış sahəsində 16364 nəfər, cümlədən, yəni savda və xizmat yönəlişlərdə 11115 nəfər, hünərməndçilikdən rivojlandırış savda və xizmat yönəlişidə, yəni 11115 nəfərini, hünərməndçilikdə rivojlandırış sahəsində 441 nəfər, turizm və mədəniyyət sahəsində 391 nəfər fuqarolarımız bəndlikə təminləndi. Bir günə tuman əhalisi bəndlikə köməkləş mərkəzi tomonidan 22-ci ilin bugünə qədər 8290 nəfər işsiz fuqarolara bəndlik xidmətləri göstərilib. Onlardan 1786 nəfər fuqara daimi işə yerləşdirildi. Şundan 822 nəfər işsiz ayollar həm də 654 nəfər yaşlarını təşkil edir. Tuman hakimliği tomonidan aholi bandlikka ko'maklash markazi bilan hamkorlikda 8 marotaba o'sha bo'sh ish o'rinlari yarmarkalari tashkil etildi. 2022 yilning shu davriga qadar 808 nafar fuqaro jamoat ishlariga jalb etilib, shundan 523 nafar ayollar va 236 nafar yoshlarni tashkil etadi. Endi bu kasb hunarlarga o'qitishdan maqsad mana shu fuqarolarimizni o'ziga o'sha munosib bo'lgan, ya'ni kasbga yo'naltirish, ya'ni o'zi qiziqqan sohalarga yo'naltirishdan iborat. Ya'ni o'sha o'zini qiziqqan kasbiga bugungi kunda mana o'qitilib joylarga, ya'ni bo'sh turgan ish o'rinlariga, undan tashqari o'zini o'sha kichik biznes bilan shug'ullanishiga bu bir juda katta bir zamin yaratadi. Ya'ni o'sha tuman zamonida yuqorida aytib o'tdim. 6-ta yo'nalish bo'yicha bugungi kunda o'sha o'qishlar tashkil qilingan bo'lsa, mana shu tikuvchilik, oshpazlik, qandolatchilik, sartaroshlik, kompyuter savodxonligi, yana ham reja qo'yganmiz 2023 yilda yana 2-ta o'sha o'quv maskanlari tashkil qilinadi tumanimizda. Bu o'sha Chorboq mahalla fuqarolar yig'inida kompyuter savodxonligi bo'yicha, Qozikent mahalla fuqarolar yig'inida ayollar o'sha sartaroshligi bo'yicha yana shu o'quv yo'nalishlarimizni kengaytiramiz. Maqsadimiz mana yoshlarimizni, xotin-qizlarimizni o'qitib, o'sha kasb-hunarga yo'naltirish. O'zini mana shu kasb-hunarga o'qib, o'zini tadbirkorligini boshlash, undan tashqari o'zini o'zi band qilish, umuman o'sha kasbni orqasida mana shu oilasini boqish, oylik daromadini oshirish mana shu juda katta maqsad qo'yganmiz. Bundan tashqari bugungi kunda mana juda yoshlarimiz bu yo'nalishlarga juda qiziqish katta bildirilyapti. Bularni ham o'sha o'qitib, ish bilan ta'minlash, doimiy daromad manbayiga ega bo'lish uchun juda katta maktab vazifasini bajaradi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Salomat bo'lasiz.